Erkeklerde uçuraydıgan kesellik prostata şamollaşı, prostata bezi yallıqlanışı, peşopke tez tez katlaş, tomçalaş, açışış, ikilamçı bepüştlik, cinsi zayıflik, tez boşanıp koyuş halatları küzatılsa, darhol Türkiyelik urolog Yunus Tur bilan bağlanıp öz muammolaringizge barham berin. Malumot uchun 55 kodu bilan 503-2200 rakamlarga qo'ng'iroq qiling. Haytgancha Turfa olam kanali nomidan murojaat qilgan bemorlarga chegirmalar mavjud. Shu mahsulotni Turfa olamdan olib ichdim, zo'r ekan. Shoshiling, 55 kodi bilan 503-2200. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. Uniyam agentligi 26 sentyabr kuni Kiyev uchun dahshatli sonlarga ega hisobotni e'lon qildi. Bu hisobot esa Ukraina faxriylarini qo'llab-quvvatlash markazi harbiy yuristi Roman Lixachovga tegishli edi. Roman Lixachovni Uniyam agentligiga ma'lum qilishcha, urush boshlangan kundan e'tiboran to joriy yilning sentyabr oyiga qadar Ukraina armiyasini 100 ming nafardan ortiq askari frontdan qochib ketdi. Qiziq tomoni shundaki, 100 ming nafar harbiyni barchasi oddiy askarlar emas. Ularni 10%ini zobitlar, aniqroq ofitserlar tashkil qiladi. Endi savol tug'iladi, nima uchun 100 ming nafardan ortiq Ukraina armiyasi harbiylari qo'mondonlarni buyrug'iga bo'ysunmagan holda harbiy intizomni va qasamyodni buzib tashlab ketdi? Javobni eshitamiz. Roman Lixachovga ko'ra, bugungi kunga qadar frontdan qochgan harbiylarning 3% front ostonasida yoki noma'lum sabablarga ko'ra halok bo'lgan bo'lsa, jang maydonidagi o'z mudofa nuqtasini tark etib qochib ketgan harbiylarning 47% Ukraina qamoqxonalarida o'ziga belgilangan muddatlarni o'tamoqda. Qolganlari esa, ya'ni 50% Ukrainaga qo'shni bo'lgan mamlakatlarga qochib ketgan. Roman Lixachovning yakuniy xulosasiga ko'ra, Kiyev frontga yo'llagan askarlarni barchasini qurol-yarog'i va oziq-ovqat bilan ta'minlashga qodir emas. Bu esa armiyani Kiyevdan gohida ommaviy tarzda yuz o'girishiga ham sabab bo'ladi. Yordamchi kuchlarni va harbiy ko'makni o'zi vaqtida yetib kelmagani sababli Ukraina Rossiyaga har kuni kamida 2 hududni topshirmoqda. Va agar Kiyevdagi bosh shtabda vaziyat o'zgarmasa, Ukraina askar tanksligi borasida juda og'ir muammo bilan yuzma-yuz keladi. Endi Rossiyani Ukrainaga noma'lum uslubda o'zgargan Kap avia bombalari parvozi haqida qisqacha so'z yuritamiz. Ukraina armiyasi Janub mudofa bo'limi matbuot xizmati qo'mondoni Vladislav Voloshinning militarist agentligiga bildirishicha, Rossiya o'zini frontda tez-tez qo'llaydigan Kap avia bombalarini Ukrainaga noma'lum bo'lgan uslubda takomillashtirgan. Sababi ular ilgari faqat front chegarasini himoya qilish uchun, aniqrog'i Kiyev armiyasini oldinga qadam tashlashiga to'sqinlik qilish uchun qo'llanar edi. Hozir esa Rossiyaning Kap avia bombalari Kramatorsk, Kharkov va Zaporojyagacha yetib borib belgilangan nishonlarni yo'q qilmoqda. Vladislav Voloshinga ko'ra, Rossiyaning Ukrainadan frontda ustun tomonlari kundan-kunga ortib bormoqda va bu ustunlik jang natijasi bo'yicha ham o'z so'zini aytmoqda. Eslatib o'tamiz, Rossiya armiyasi 26-sentyabrdan 27-sentyabrga o'tar kechasi Donetsk Xalq Respublikasi hududidagi Nikolaevka qishlog'ini to'liq o'z nazoratiga oldi. Endi Qo'shma Shtatlarni bo'lg'usi prezidenti Donald Trump bilan Ukraina fuqarosi Vladimir Zelenskiyni tarixiy uchrashuv haqidagi axborotga to'xtalamiz. Wall Street Journal agentligiga ko'ra, Zelenskiy Trump bilan Floridadagi Mar-a-Lago qasrida uchrashdan bosh tortgani bois Trump uchrashuvni Nyu-Yorkdagi mashhur Trump Tower ko'p qavatli binosiga ko'chirgan va Wall Street Journal aniqlik kiritishicha, Trump bilan Zelenskiy Trump Towerda 27-sentyabr kuni Moskva vaqti bilan 16:45 muzokarani boshlaydi. Wall Street Journalga ishonilsa, Zelenskiy Trumpdan Biden o'rniga o'tiradigan bo'lsa, Kiyevni yolg'iz qoldirmaslikni so'rab, Oq uyni Ukrainani qo'llab-quvvatlashi davomiy bo'lishiga kafolat olmoqchi. Ammo Trumpni bu kafolatni bermasligi aniq. Sababi u Ukraina urushini 24 soat ichida to'xtataman deya yer sayyorasiga va'da bergan. Qo'shma Shtatlarning Washington
vosita agentligiga ko'ra esa Zelenskiy Biden bilan 12-oktyabr kuni Germaniyada uchrashuv belgiladi. Washington Postni o'z manbalariga tayanib xabar qilishicha, Zelenskiy 12-oktyabr kuni Germaniyada Bidenga o'zini g'alaba rejasini o'zgartirilgan variantini taqdim qilmoqchi va Zelenskiy uchun Biden ajratgan 8 milliard dollar ham kamlik qilmoqda. Turfa olam bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.